Keyingi sizlarga daftar uchun bitta zo'r ideya beraman. Bu daftar bizda 2025 yil uchun edi, hozir buni yana to'ldiramiz. Daftarni keng betini ochib olamiz va chap tarafdan 5 ta qator tashlab, bitta nuqta qo'yamiz. O'sha qo'ygan nuqtalarimizdan har bittasiga shunaqa kichkina kichkina kvadratchalarni chizib chiqamiz. Hammasi chizib bo'lganimizdan keyin biz tepasiga filmlar yoki Netflix deb yozsanglar bo'ladi. Yozuvi tagiga rating yoki baho deb yozsanglar bo'ladi va uni tagiga yana 5 tadan yulduz chizamiz. Ko'rib turganingizdek, biz filmni o'sha to'rtburchakni oldiga yozamiz va undan keyin unga baho beramiz. O'ylaymanki, ko'p odamlar filmni ko'rishni yaxshi ko'radi, shuning uchun men bu narsani ikki varog'ga qildim. Ana endi keyingi varog'ga o'tamiz. Bu varog'imiz bizada o'zimiz haqida bo'ladi, ya'ni "About me page" deb tepasiga yozamiz. Chap tomonga o'zinglar rasmlarni qo'yasizlar, o'ng tomonga esa profil deb yozib, yoshinglar, tug'ilgan sananglar, ism va familiya yoziladi. Profil pastiga esa like va dislike, ya'ni sizlar yoqtiradigan va yoqtirmaydigan narsalarni yozib chiqasizlar. Undan pastiga esa o'tiramiz, sizlar juda ham yaxshi ko'radigan narsalar, masalan, qaysi qo'shiq sizlarga yoqishi yoki qaysi taom. И обязательно bu varog'ni ham stikerlar bilan bezatamiz. Keyingi varog' esa tug'ilgan kunlar uchun. 12 ta to'rtburchaklarni chizib, tepasiga oynomlarni yozib chiqamiz va tepasiga yana tug'ilgan kunlar deb yozamiz. Qaysi oyda kimni tug'ilgan kuni bo'lsa, o'sha odamlarning ismi va sanasi yoziladi. Profilimda bloknot ideyam qolgan 3 ta qismini ham ko'rishingiz mumkin.